Mana, salkam bir oydirki, yurtimiz bo'ylab keng miqyosda o'tkazilayotgan Qur'oni Karim musobaqasi sabab diyorimizga rahmat nurlari taralmoqda. Alloh taoloning kalomiga ishtiyoqmand ko'ngillar hidoyat va rahmat, shifo oyatlarini jon qalblari bilan tinglamoqdalar. Muhtaram yurtboshimiz tashabbuslari bilan o'tkazilayotgan Respublika Qur'on musobaqasining viloyatlarimizdan Toshkent shahriga kirib kelishiga ham oz kunlar qolmoqda. Ayni damlarda musobaqaga tayyorgarlik ishlari avjida. Musobaqaning Toshkent shahar hududiy tuman bosqichlari 2018-yilning 13-15 fevral kunlari o'tkazilishi belgilangan. Tuman bosqichlari quyidagi joylarda tashkil etiladi. Shayxontohur tumani. Erkaklar uchun 13 fevral soat 9:00 da Shayx Zayniddin jome masjidida. Ayollar uchun 13 fevral soat 10:00 da poytaxtimizning Mumtoz restoranida. Yunusobod, Mirzo Ulug'bek, Yakkasaroy tumanlari. Erkaklar uchun 14 fevral soat 9:00 da Minor jome masjidida. Ayollar uchun 14 fevral soat 10:00 da Osiyo restoranida. Chilonzor, Uchtepa tumanlari. Erkaklar uchun 14 fevral soat 9:00 da Bisyor restoranida. Ayollar uchun 15 fevral soat 9:00 da Bisyor restoranida. Yashnobod, Mirobod, Sergeli, Bektemir tumanlari. Erkaklar uchun 14 fevral soat 9:00 da Yashnobod tumanidagi Xolid ibn Valid jome masjidida. Ayollar uchun 14 fevral soat 10:00 da Yangiobod restoranida. Olmazor tumani. Erkaklar uchun 15 fevral soat 9:00 da Hazrati Imom jome masjidida. Ayollar uchun 14 fevral soat 10:00 da Farovon restoranida bo'lib o'tadi. Hidoyat bayramidan chetda qolmang azizlar. Qur'onni eshitish, eshita bilish u ma'naviyat, ma'rifat. Hech qachon yomonlikka da'vat qilmaydi Qur'on. Agar shuni eshitolsak, eshitira olsak, bu muvaffaqiyat bo'ladi. Elimizga nur keladi.